Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Ma'lumki, so'nggi yillarda O'zbekiston Respublikasi katta qurilish maydoniga aylandi. Respublika hududlarining barchasida keng ko'lamdagi sanoat, uy-joy va jamoat binolari qurilishi yuqori sur'atlar bilan olib borilmoqda. Shuning uchun zamonaviy qurilish materiallari ishlab chiqarishni takomillashtirish, shu jumladan istiqbolli loyihalarni amalga oshirish, korxonalarni texnik va texnologik jihatdan yangilash davr talabi hisoblanadi. Binolar va inshootlar, yangi sanoat obyektlari va xususiy tadbirkorlik subyektlari, temir yo'llar va avtomobil yo'llari, turar-joy binolari qurilishini yanada jadal rivojlantirish uchun qurilish sanoatiga iqtisodiyotning lokomotivi sifatida alohida e'tibor qaratilmoqda. Hozirda mamlakatimiz sanoat salohiyatini mustahkamlash, shahar va viloyatlarda yangi ishlab chiqarishlarni tashkil etish hisobiga aholini ish bilan band qilishni kengaytirish, yangi ish o'rinlarini yaratishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar qabul qilindi va amalga oshirilmoqda. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 9-iyundagi hududlarning sanoat salohiyatini oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida O'z sanoat qurilish materiallari uyushmasi hamda O'z sanoat qurilish bank aksiyadorlik tijorat banki tomonidan tadbirkorlik subyektlari va manfaatdor aholi vakillarini qurilish materiallari ishlab chiqarish sohasida biznesni zamonaviy asosda tashkil qilishga o'qitish, ularga yanada keng imkoniyatlar yaratish maqsadida O'z qurilish materialliti MCJ ilmiy tadqiqot va injiniering markazi huzurida tadbirkorlar maktabi o'quv markazi faoliyati yo'lga qo'yildi. O'quv markaz bir vaqtning o'zida 40 nafar tinglovchiga mo'ljallangan bo'lib, tinglovchilar uchun barcha zarur ta'lim vositalari, o'quv qurollari, adabiyotlar bilan ta'minlangan. Mashg'ulotlar zamonaviy o'quv dasturlari va yangi ta'lim metodlari asosida amalga oshiriladi. Qurilish materiallari ishlab chiqarish sohasida o'z biznesini boshlash niyatidagi tadbirkorlar, keng jamoatchilik vakillari, shuningdek, qurilish materiallari ishlab chiqaruvchi korxona va tashkilotlar xodimlari tadbirkorlar maktabi o'quv markazida o'z malakalari va ko'nikmalarini oshirishlari mumkin. 10 dan ortiq oliy ta'lim muassasalari, ilmiy tadqiqot institutlari bilan o'zaro hamkorlik o'rnatilgan bo'lib, jami 72 soatga mo'ljallangan kurslar modullarga ajratilgan holda chuqur malaka va ko'nikmaga ega fan nomzodlari, fan doktorlari, professorlar tomonidan olib boriladi. O'quv markaz qurilish materiallari ishlab chiqarish tarmog'i uchun yangi texnologiyalar, innovatsiyalar va inson omili markaziga aylanadi. Mutlaqo yangicha tizim asosida tashkil etilgan o'quv markaz faoliyati natijasida qurilish materiallari ishlab chiqarish niyatidagi tadbirkorlar, keng jamoatchilik vakillari, shuningdek, qurilish materiallari ishlab chiqaruvchi korxona va tashkilotlar xodimlarining sohadagi malaka darajasi muntazam tarzda oshiriladi. Ilg'or arxitektura va dizaynerlik tamoyillariga asoslangan kelajak materiallari nomenklaturasi kengaytirilib, xalqaro standartlar qurilish materiallari ishlab chiqarish jarayoniga keng joriy etiladi. Bo'lajak tadbirkorlarni moliya, soliq, marketing va huquqiy savodxonligi oshirib boriladi. Ilg'or va zamonaviy texnologiyalar, ishlanmalar, bilimlar va ilm-fan yutuqlaridan foydalangan holda qurilish materiallari ishlab chiqaruvchi yangi tadbirkorlar kashf etiladi. Qurilish materiallari ishlab chiqarish korxonalarida yashil iqtisodiyotni joriy etishga amaliy ko'mak beriladi. Turkiya, Germaniya kabi davlatlarda yaratilgan innovatsion texnologiyalarning O'zbekistonga transferini doimiy ravishda tashkil etish orqali tinglovchilarning bilim, ko'nikma va malakasi oshiriladi, yangi texnologiyalar o'zlashtiriladi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, tadbirkorlar maktabi o'quv markazi qurilish materiallari ishlab chiqaruvchi korxona va tashkilotlar ishchi xodimlarini, manfaatdor aholi vakillarini ta'lim maskanida o'z ko'nikmalari, bilimlari va malakalarini oshirishga taklif etadi. Ushbu yo'nalishlar bo'yicha O'z sanoat qurilish materiallari uyushmasi va O'z sanoat qurilish bank aksiyadorlik tijorat banki hamkorligida barcha zaruriy chora-tadbirlar davomli tarzda amalga oshiriladi va boshlangan ishlar davom ettirilib, ko'zlangan maqsadlarga erishiladi. Bugungi brifing orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.